ishonchim komilki hammangiz raponzel muzyurak oloviddin kabi disney qahramonlarini juda ham yaxshi taniysiz ularni ba'zilarini juftlari bor ba'zilariniki esa yo'q ba'zida multfilm yaratuvchilar multfilmni qanday davomini chiqarishni bilmasdan ularni to'xtatib qo'yishadi Dar haqiqat, disney qahramonlari bolaligini ko'rgansiz ammo ularni kelajakda qanday ota ona bo'lganini va ularni bolalari ko'rinishini ko'rganmisiz bugun hayrat Us kanali sizlarga ushbu lahzalarni taqdim etadi de. demak assalomu alaykum bizning jajji tomoshabinlar va ularning ota onalari videoyimizni oxirigacha ko'ring va disney qahramonlarini bolalar haqida bilib oling demak biz boshladik multfilm fanatlari muz yurak multfilmidagi eliza va ruh qo'riqchilaridagi jekni bir biriga mos juftliklar deya hisoblashadi to'g'ri ular boshqa boshqa multfilmlarda ammo ularni ikkalasini ham jufti yo'q muzyurak multfilmidagi anna o'z juftini topdi lekin elizaga nima bo'ladi u hayoti davomida o'zining juftini topa oladimi albatta ha ruh qo'riqchilari multfilmidagi jekni albatta uni jufti qilib aytishimiz mumkin rassom ularni kelajakda qanday ota ona bo'lgani va ularning bolalarini ko'rishi qanday ekanligini tasvirlab berdi marhamat ushbu qisqagina original videoyimizni tomosha qiling rassomning fantaziyasiga ko'ra Elza va jekni birgina qizi bor garchi ular boshqa boshqa multfilm qahramonlari bo'lsa-da, suratga sizning fikringiz qanday agarda mana shunday yana rasmlarni ko'rishni xohlasangiz mana bu youtube kanaliga o'tishingizni tavsiya qilgan bo'lardim oloviddin va jasmina oloviddin jasminaga uylanmasidan oldin ko'chada bezorlik va tilanchilik bilan pul topar edi unda hattoki kinofilmlar ham olingan buni disney kompaniyasining eng omadli to'qima obrazi hattoki eng omadli filmlarda ham ko'rishimiz mumkin oloviddin sehrli chiroqni topib olgandan so'ng u jasminaning oldiga uylanishga shahzoda ko'rinishida keladi ammo vaqtlar o'tib esa jasmina bundan xabar topadi ammo bu jasmina oloviddinni sevib qolishiga to'sqinlik qilmaydi agar ular ota ona bo'lishsa qanday ko'rinishda bo'lishar edi rassom elis esa o'zining fantaziyasi orqali juda ham ajoyib bo'lgan rasmni bizlarga taqdim etdi ammo bu suratda birdaniga ikkita bolakay tasvirlangan ya'ni yo'lbarsni qo'lida ushlab turgan qizaloq va yo'lbarsning jajjigina bolasi agarda olovida multfilmini ko'rgan bo'lsangiz jasminaning bir yo'lbarsi bor edi va u ham ona bo'lish maxtiga muyassar bo'libdi shu joyda videoyimizga bir dona layke bosing biz esa davom etamiz raponzel va filin rayder ushbu multfilm disney kompaniyasining eng omadli va ko'ngilochar multfilmlaridan biri desam adashmagan bo'laman sochi uzun tillarang qizaloq yoshligida saroydan izsiz yo'qolib qoladi va uni uzun minoraga jodugar bir umrga qamab qo'ymoqchi bo'ladi albatta u o'zining yoshligini saqlab qolish uchun lekin keyinchalik esa filin Riderni topadi aniqroq aytadigan bo'lsak yani filin rider uni topadi va uchrashganidan so'ng malika saroyga qaytadi va ularni to'y katta tantana bilan nishonlanadi lekin to'yidan so'ng farzandlarini hech kim ko'rmadi mana ekranlaringizda baxtli oila va uning farzandlari rassom ilis ajoyib fantaziya ila ushbu suratni chizib chiqibdi o'g'il esa xuddi otasining o'zi hattoki qiz ham onasiga o'xshaydi lekin uning sochlari qora shu joyda ozgina kichkina muammo bor ya'ni raponzelning film oxiriga kelib sochlari qirqilgan edi lekin mana bu ko'rib turgan yigitchangiz xuddi otasiga o'xshaydi hattoki bu yerda rassomning nazaridan maksimus ismli ot ham qolib ketmabdi eng qizig'i esa bu qalamon ham bolali bo'libdi va u raponzelning qizining qo'lida zolushka menimcha bu ertak sizlarga juda is. siz ham yaxshi tanish menimcha esa zolushkaning farzandini siz ko'rmagansiz ana endi esa ko'rib turibsiz zoлushkaning o'g'li xuddi otasiga o'xshaydi va u ham chiroyli kulib turadi arel va erik русалочка multfilmi orqali sizlarga tanish bo'lgan qahramonlar русалочка erikni xushsiz holda sohildan topib oladi va u bilan do'stlashib oladi aslida ariel suv ostida yashovchi suv parisi bo'ladi va u quruqlikka chiqqan zahoti oyoqlari paydo bo'lib odamga aylanib qoladi shunday bo'lsa-da, erik uni sevib qoladi va ularni tez orada to'ylari bo'ladi lekin to'ylardan keyin farzandlarini hech kim ko'rmadi hozir esa siz ko'rasiz rassomning fantaziyasiga ko'ra bu ikki juftlik ikkita qizni voyaga yetkazishadi lekin bu holat multfilm jarayonida ko'rsatilmaganligi juda ham achinarli hol lekin shunday bo'lsa-da, ushbu rasmda rassomning mahorati va fantaziyasini ko'rishingiz mumkin juda ham ajoyib chiqqan shunday emasmi sohibjamol va mahluq kafolat beramanki ushbu multfilmni barchangiz tomosha qilgansiz hech bo'lmasa buni nomini eshitgan bo'lsangiz kerak buni filmi ham juda ham omadli disney kompaniyasi tomonidan yaratilgan edi multfilm ssenarisi bo'yicha shahzoda maxluqqa aylanib qoladi toki o'zini sevgisini uchratmaguncha u sehr jodidan xalos bo'la olmas edi keyinchalik esa u belni uchratadi va birga turmush qurishadi jodidan ham xalos bo'ladi lekin afsuski sohib jamol va maxluq multfilmining ikkinchi qismi chiqmadi lekin rassomning fantaziyalariga ko'ra uning farzandi xuddi shunday ko'rinishda ushbu rasmdagi qizcha xuddi onasiga o'xshaydi sochini rangi esa xuddi dadasiniki rangidek qo'ng'ir rangda uning ko'zlari esa xuddi onasiga o'xshaydi va u hozir ko'zgu orqali bobosi bilan gaplashmoqda muanna va mai bu disney kompaniyasi tomonidan yaratilgan yuqori sifatli dizayndagi multfilm bizni anchagina hayratga soldi aksariyat disney filmlarida bo'lgani kabi ular ham tasodifan uchrashib qolishgandi va o'zlarini yerlarini yovuz mabudlardan himoya qilish uchun safarga otlanishadi ular garchi juftlik bo'lmasalarda lekin rassom Elisa ularni qoyil maqom oilasini chizishga ham ulguribdi Ularning oilasida hozircha birgina qiz farzand bor ko'rib turganingizdek muanna boshiga gulchambar ilgan qiz esa qo'lida kichkinagina cho'chqachani ushlab olgan ota esa qizini ko'rgandan juda ham baxtiyor multfilmdagi cho'chqacha ham farzandli bo'libdi va u muannaning qizining qo'lida turibdi rapunzel va elza balki ishonishingiz qiyindir lekin ular bir biriga amakivachcha bo'lishadi nega unday deyotganimizni hozir tushuntiramiz o'tgan galgi videoymizda ham biz bu haqida aytib o'tgan edik mana bu yerga diqqat bilan qarang bu yerda hattoki Rapunzel ham kelibdi albatta bunday tadbirni kim ham o'tkazib yubormaydi deysiz ayniqsa uning amaki vachchasi bo'lsa albatta rassom elis ham ularni farzandlarini bir stolda juda ham chiroyli tarzda tasvirlab beribdi ko'rib turibsiz bu yerda ochiq dasturxon va ikkita ona bir biriga qarab samimiy suhbatlashib o'tiribdi va ularning qizlari ham bu qalamon va kaltak kesakka kulgancha qarab turibdilar eslatib o'tamiz Rapunzel va elzaning farzandlarini biz bu videoyimizdan oldinroq ko'rsatib o'tgan edik hurmatli do'stlar hozircha esa bugungi videoyimizga yakun yasaymiz agarda video sizlarga yoqqan bo'lsa bir dona layk bosing kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini ham yoqib qo'yishni unutmang xayr kelgusi videolarimizda ko'rishguncha haytgancha kelgusida qanday videolar tayyorlashimizni xohlasangiz albatta kommentariyalarga yozib qoldirishni unutmang